Endilikda hayotga tatbiq etilgan mahallabay tizimi mahallalardagi ijtimoiy, iqtisodiy va fuqarolarni o'ylantirayotgan boshqa ko'plab masalalarni hal etishda ijobiy samara beryapti. Ayniqsa, shu paytga qadar mahalladagi muammolarni hal etish asosan fuqarolar yig'ini raisi, o'rinbosarlar va kotiba zimmasida qolib ketgan bo'lsa, endilikda yangi tizim asosida har bir sohaning o'z egasi bor. Ayni paytda eng olis va chekka hududlarda uzoq yillar og'ir vaziyatda yashagan fuqarolarga munosib turmush sharoitini yaratish, aholini, ayniqsa xotin-qizlar va yoshlarning bandligini ta'minlash, kambag'allikdan chiqarishga qaratilgan amaliy ishlar olib borilyapti. Jumladan, Arnasoy tumanidagi Yangi Bo'ston mahalla fuqarolar yig'inida yaqin vaqtga qadar aholining asosiy daromad manbai qishloq xo'jaligi va tomorqachilik sanalgan. Endilikda esa hududda ishlab chiqarish, xizmat ko'rsatish sohalari jadal rivojlantirilyapti. 2022 yil davomida savdo va xizmat ko'rsatish shoxobchalari 20 ga ortiq savdo xizmat ko'rsatish shoxobchalari tashkil qilindi. Bundan tashqari qishloq xo'jaligi sohasida aholiga o'zini o'zi band qilish sohasida kreditlarimiz ajratilib, aholining ish o'rinlik bandligi ta'minlandi. 2023 yil yana qaytadan xatlov o'tkazilish boshlandi. Xatlovda asosan 2022 yil davomida qilinmagan ishlarimiz bo'lsa, 2023 yil davomida shuni amalga oshirishdan iborat. 2 yil davomida mahallada kambag'allikni qisqartirish va aholi bandligini ta'minlashdan iborat. 2023 yilda 176 da ish o'rinlari yaratish rejalashtirganmiz. O'zini o'zi band qilishdan tashqari doimiy ish o'rinini band qilishdan iborat. Aholiga xizmat ko'rsatish qishloq xo'jaligi sohasida ish o'rinlarini ta'minlashimizdan iborat. O'tkazilgan xatlov natijasida Yangi Bo'ston mahallasida 721 ta xonadon mavjudligi aniqlanib, 1083 ta oila, 4163 nafar aholidan 222 nafari ishsiz ekani ma'lum bo'ldi va barcha so'rovnomalar rasmiylashtirilib, onlayn mahalla platformasiga kiritildi. Bahodir Ishtoyevga mahalladagi tashabbuskor tadbirkor sifatida faoliyatini kengaytirish uchun 30 million so'mlik kredit olishida amaliy ko'mak ko'rsatilgan edi. Ayni paytda tadbirkor olingan kreditga quyonchilikni yo'lga qo'ydi. O'tgan vaqt mobaynida ta'minotchi tadbirkor sifatida Arnasoy muammo quyonlari mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan aholini tadbirkorlikka yo'naltirish va ularning bandligini ta'minlash uchun 150 dan ortiq quyonlar yetkazib berildi. Albatta, hukumatimiz tomonidan tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlayotgani hamda bu borada hokim yordamchilarining hududlardagi mavjud imkoniyatlardan samarali foydalanayotgani aholi bandligini ta'minlash, og'ir vaziyatdagi oilalarga manzilli ko'maklashish, aholining daromad topishiga imkoniyat yaratmoqda. Xususan, Baxmal tumanida umumiy qiymati 10 milliard so'mlik bo'lgan gidroponika usulidagi issiqxonaning barpo etilgani hudud iqtisodiy taraqqiyoti, shuningdek, yangi ish o'rinlarining yaratilishiga asos bo'ldi. Tashqarida qishning izg'irini davom etayotgan bir paytda bu yerda o'zgacha manzaraga guvoh bo'lasiz. Oddiy issiqxonalarda eng muhimi boshqaruvni qo'llab qilishingiz kerak. Bunda boshqaruv hammasi aqlli rejimda o'zi boshqaradi hammasini. Inson omili kamroq qatnashadi. Yaxshi hosil yetkazishingizga ko'proq texnikaga asoslangan holda chiqarib, hosillarni mazasi, shakli, ta'mi, ko'rinishi hammasidan yutuqqa erishsa bo'ladi. Men bu jarayonlar hammasi ilmga asoslangan. Albatta, hammasi ilmga asoslangan. Eng oxirgi zamonaviy avlod hisoblanadi. Bunda havoning bosim, havo iqlimini, havoni namligigacha suv hajmini, har bir ko'chatga bir xil tarzda o'sha jo'natgan dorilarimiz kelib tushishi hammasi o'zi nazorat qila oladi. Doimiy ish o'rnimiz 14 tagacha olib keldik. Mavsumiy 65-70 tagacha. Endi biz hozir mavsumni boshladik hisoblasak, iyunning oxirigacha mavsum hisoblanadi bizda. Uni to'liq yetishtirib, oxirini yig'ishtirib olguncha mavsumiy odam ishlatamiz. Ahamiyati esa shundaki, mazkur issiqxonaning barpo etilishi bilan O'smat shaharchasi, Oqtosh mahallasidagi ishsiz aholi doimiy ish o'rinlariga ega bo'lishdi. Ayni paytda qishning qirovli kunlariga qaramay, hokim yordamchilari yangi loyihalarni amalga oshirish orqali qo'shimcha ish o'rinlarini yaratish choralarini ko'rishmoqda. Driverimiz qishloq xo'jaligi bo'lganligi uchun bog'dorchilikka, chorvachilikka, uzumchilikka kreditlarni ajratib berdi. Prezidentimiz qarori asosida fuqarolarga dehqon xo'jaliklari ajratildi. Yarim gektardan 15 gektar ajratganmiz. 30 fuqaroga ajratib berganmiz. Ularda ham hozir Farg'ona tajribasi asosida uzumchilik tashkil qilganmiz hammasiga. Undan tashqari bizlar asosan yoshlar, ayollar bilan, keyin ishsiz fuqarolar bilan ishlab, hozirgi kunda mana million triad emchizimizda gidroponika tashkil qilingan. Bunda doimiy 15 ta xotin-qizlarni ish bilan ta'minlaganmiz. Undan tashqari mavsumiy 70 ta fuqaroni ish bilan ta'minlab kelyapmiz.
Naxmal tumanidagi Qutlug'obod mahalla fuqarolar yig'inida Xudoyberdiyevlar oilasi tashabbusi bilan xonadonda ixcham issiqxona barpo etildi. Bunda albatta hokim yordamchisi tomonidan oilaning tadbirkorlik loyihasi qo'llab-quvvatlangani muhim ahamiyat kasb etdi. Ayni paytda oila a'zolari tomonidan ushbu issiqxonada qulupni parvarishlanmoqda. Bu borada ular qo'shni Samarqand viloyatiga borib, zarur tajriba va malaka oshirib qaytishgan. Tohir ota Xudoyberdiyevning so'zlariga qaraganda, qulupni parvarish orqali yaxshigina daromad olinishi kutilyapti. 25-ci oktyabrda olib kelib, 26, 27, 28 3 kun ichida ekildi. Kitob buni o'ziga keltirib olgancha qiyinchiliklar bo'ladi. Mana hozir o'rgandik, mana yana qaytadan ko'karishni boshladilar. Xudo xolasa, bizda oktyabr oyi ekkan bo'lsak, noyabr, dekabr, yanvar, fevral oyidan boshlab uzoq hosilga tashlaymiz. Birinchi hosil berishi 400, 450 va 550gacha berishadi. İkinci uzu tamiri yaxshi bo'lib, qalin bo'lib, kuchli yaxshi olgandan keyin eng kami 900 bo'lmasa 1.5 kilo, 1 kilo 630 gramgacha men bir joyda o'rganib chiqdim, juda yaxshi bo'ldi va menga ma'qul tushdi. To'g'ri, biz tuman hokimi o'nlari 40 million pul ajratishdi. O'zimizdan adashmasam bir 30 yo 35 million pul qo'shimcha ketdi. Mana yaratdik shuni. Orttirgan pulimizga tayiga ikki qator, tepaga bir qator, tepa piramida qilmoqchimiz. Uzi ikkitadan bo'lmaydi, beshtadan bo'ladi. Unda yangi aytganda, значит, mana bu yerda 1250 ta ko'chat bo'ladigan bo'lsa, 1250 ta ko'chatdan misol 500 gramni olganda 600 kilo emas. Shuni 3 ga ko'parsak, значит, 1 tonna 800 gacha. Hay, 1 tonna dek. 1 tonna men o'ylaymanku. Bolalarimga, nevaralarimga, qo'shnilarimga, mana bu yerda bir xilda shaxsiy detsatlar ochgan. Men go'paytda borib, nevaralarimni olib boraman, ko'raman. Shularga obispech qilib, ortig'ini bozorga chiqaraman. Qutlug'obod mahalla fuqarolar yig'inida tadbirkorlikni rivojlantirish orqali aholi bandligini ta'minlash va ularni kambag'allikdan chiqarishga qaratilgan qator chora-tadbirlar amalga oshirilyapti. Tadbirkorlikni rivojlantirish, ehtiyojmand oilalarga subsidiyalar ajratish orqali ularga daromad manbai yaratilmoqda. Fuqarolarimiz bugun his qildi. Misol uchun 10 sotix yer maydoni olgan fuqarolar 2 martadan, 3 martadan hosil olib, 1 yilda o'rtacha bir o'sha sezonda, bir mavsumda 30 million, 40 milliongacha daromad ko'rishdi birinchi yilda. Biz maqsad qildik, mana 2-chi yildan, joriy yildan boshlab kamida o'sha 10 sotix yer maydoni olgan fuqarolarni yillik daromadini minimal 50 million so'mgacha chiqarishni biz hokim yordamchilari bilan barchasi bilan kelishib oldik. Xudo xohlasa bu yil 3 marta hosil olib, o'sha uni yillik daromadini kamida bitta xonadonda, bitta oilani 50 millionga chiqarish niyat qilib olgan. Xulosa o'rinda aytganda, hokim yordamchisi tashabbusi bilan mahallaning o'sish nuqtasidan kelib chiqib, xizmat ko'rsatish loyihalari amalga oshirilyapti. Bu o'z navbatida aholini birinchi galda ishsiz yoshlar va ayollar bandligini ta'minlash imkonlarini oshiryapti.